Va mana hozir hamma salomat va Jarif kanali xush. Yaxshimisizlar? Tushunsa charchamayapsizlarmi? Hozir mana biza Minecraft o'ynaymiz. Ko'rsataman. Uf, nima kirib ketdim? Mana hozir man hayvonot bog'ini qurganman. Mana. Mana hozir ko'ryapsizlar. Mana politsiya mahkamasi qilganman, o'zim qurganman mana. Mana buni qanday qildinglar desanglar, mod ishlatmadim. Va mana kirish. Bu yoqda hayvonlar bor, mana ko'rib turganlardek. O'zingni xonang qani degan savollar tug'ilsa kerak, to'g'rimi? Mana mana. Mana bitta yo'lim bor, bilasizlarmi? Ochaman, bu yoqda mani sirli yo'lim bor. Mana mani sirli yo'lim. Mana shu yerdan boramiz. Va eshik bor. Bitta ochamiz. Ana, ko'ryapsizlar sindigimda. Bitta mana keyin kiramiz va ana. Bu yoqda sirim yo'q mana. Mana hojat. Hojatxona. Mana uchun. Ana. Mana hayvonlar. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana bitta nima deb yozilganligini bilasizlarmi? I love you. Kafe va mana bu zoopark. Ligi uchun zoo qilganman. Mana bitta suv. Ukangiz necha yoshda va ismlari? Ukam 6 yoshda va Ismi? Ukam 6 yoshda, ismi Muhammad Sodiq. Muhammad Sodiq. Bemalol yaxshi tilaklaringiz bo'lsin Mana bu ukangizga. kitobxona ikkita. Aytishingiz mumkin. Ismlar Abdurahmon. Ana. Sizlarga ko'riniyor. Va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.